Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Toshkent viloyati Qibray tumanidagi ijodkor mahalla fuqarolar yig'ini Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumaniga qo'shilgan edi. Shundan so'ng ushbu mahalla obod mahalla, obod ko'cha, obod xonadon dasturiga kiritilib, hududda juda katta masshtabda obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish hamda noqonuniy qurilmalarni bartaraf qilish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Farovonlikka intilish o'zi yashayotgan joyni go'zal, fayzli va sarishta qilish demakdir. Bu xalqimizning qon-qoniga singib ketgan ezgu fazilatlardan. Zero obodlik ko'ngildan boshlanadi. Mirzo Ulug'bek tumani ijodkor mahallasidagi 14 ta ko'p qavatli uy hamda 339 ta yakka tartibdagi hovlilarda 3000 ga yaqin aholi istiqomat qiladi. Mazkur mahalla Toshkent viloyatining Qibray tumanidan Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumani tarkibiga kiritilganiga qariyb 3 yil bo'ldi. Ammo shu vaqtga qadar e'tibordan chetda qolayotgan aholini kommunal soha bilan bog'liq muammolar qiynab kelayotgan edi. Bugun esa respublika ishchi guruhining bu hududga jalb qilinishi natijasida mahalla obodlikka yuz tutmoqda. Ko'p qavatli uylarning tashqi fasadi va tom qismida to'liq ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Ko'plab noqonuniy qurilmalar buzib tashlandi. Chiqindilar bilan to'lgan hududlar maxsus texnikalar yordamida tozalandi. Qarangki, e'tibordan chetda qolgan mahallalar hali ham bor ekan. Shuning uchun mana hozir butun Toshkentda e'tibori yangi qo'shilgan mahallalarga bo'lib, ularni ham o'zimizni qatorimizga, o'zimizni bag'rimizga yangidan obod qilib olamiz. Mirzo Ulug'bek tumaniga Qibray tumanidan qo'shilgan ijodkor mahallasiga hammamiz keldik. Mana butun texnika, butun mahallalardan hasharchilik kelib, ko'chalarni obod qilib berishyapti. Uylarni obod qilishyapti. Ta'kidlash joizki, mazkur mahallada aholi hordiq chiqaradigan madaniy maskanlar u yoqda tursin, bolalar uchun o'yingohlar ham bo'lmagan. Endi esa rejaga muvofiq bu hududda yoshlar markazlari faoliyati ish boshlashi kutilmoqda. Bunday o'zgarish tom ma'noda yoshlar uchun motivatsiya desak ayni haqiqat. Mana bugun bizani mahallamiz obod mahalla dasturiga kiritildi. Bolalarning vaqtini mazmunli tashkil etish uchun bizda sharoit yaxshi emas edi. Hozirgi kunda bizda universal stadionlar, bolalar maydonchalari, workout o'yingohlari bizga qurilib berilyapti. Ishchi guruh tomonidan biz xatlov jarayonida yurganimizda umumiy 9 nafar ishsiz aniqlangan edi. Ularni biz 4 nafarini kasb hunarga o'qitdik, o'zining xohish istagiga qarab. Tabiiyki, bu kabi chora tadbirlar tufayli mahallalar tobora chiroy ochmoqda. Obod xonadon, obod mahallada yashayotgan odamlarning ham hayotga munosabati o'zgarib, islohotlarga daxldorlik tuyg'usi kuchayib boryapti. Zero obodlik, go'zallik bor joyda xotirjamlik, qut-baraka bo'ladi. Ulardan bahra olgan insonning salomatligi mustahkamlanib, umriga umr qo'shiladi. Qalbida ezgu va xayrli ishlarga rag'bat ortadi. Shahzod Sultonov, Bobur Dadaboyev, poytaxt. Navbatdagi lavhamiz ham bunyodkorlik jarayoni bilan bog'liq. Toshkent shahrida ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi tomonidan navbatdagi jamoatchilik eshituvi tashkil etildi. Unda Yakkasaroy tumani Bobur ko'chasini Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroporti bilan bog'laydigan hamda Sodiqxo'ja Talipov ko'chasiga chiqish va tushuvchi yo'l o'tkazgichlar qurilishi loyihasi doirasida daraxtlarni ko'chirish masalasi ko'rildi. Toshkent aeroporti yaqinidagi ko'prik rekonstruksiyasi sababli 1422 ta daraxt boshqa hududga ko'chirilishi mumkin. Shundan 69 tupi loyihaning birinchi bosqichida jamoatchilik roziligi bilan aeroport yaqinidagi bog'ga o'tkaziladi. Ko'chiruvchi kompaniya daraxtlarning yashab ketishiga va'da bermoqda. Oktyabr oyining 1-10 kunligida hujjatlashtirish ishlari boshlanadi. Unga qadar 2 hafta davomida aholining fikri o'rganiladi va monitoring qilinadi. Bularni yashab ketish darajasi bu sezonga bog'liq. Hozir daraxt ko'chirilgan o'z sezon hisoblanadi. O'sha hamma narsa agrotexnika qoidalariga rioya qilib qilinsa, hamma narsasi uni yashab ketishi 90% dan yuqori. Yosh daraxtli 100% bo'ladi. Yosh katta daraxtlarni foizi kamligini sababi uning ichida eski kasali bor, holati bor, misol uchun g'ovaga bor. O'shanga bog'liq hamas. Vazirlik har bir ko'chirishga tushgan daraxt hisobiga 10 tup ko'chat ekib berish majburiyatini ham qo'ymoqda. Misol uchun, birinchi bosqichda 69 tup daraxt ko'chirilsa, qo'shimcha 690 tup daraxt ekiladi. Mazkur loyiha 2024 yil oxirigacha amalga oshiriladi. Birinchi bosqich 2023 yil noyabr oyida yakunlanadi va yo'l harakati qisman yo'lga qo'yiladi. Eski yo'l o'tkazgich 67 yil qurilgan bo'lib,
malum yıllar devamında özünü kotaruvchanlik yoki bo'lmasam o'tkazuvchanlik qobiliyatini yo'qotib borgan. Hamda hozirgi yangi Toshkentimiz, yangi rivojlanayotgan shahrimizni transport harakati talablariga javob bermaganligi sababli u qayta rekonstruksiya qilindi hamda o'tkazuvchanlik qobiliyati 36 mingdan 144 minggacha ko'tarilgan yangi zamonaviy yo'l o'tkazgich loyihasini qurilishida sizlar bilan hozir turibmiz. Eshituv davomida ko'prik qurilishi zaruratga aylangani, bu tirbandlik va mashinalardan atmosferaga chiqadigan zararli tashlanmalarni sezilarli darajada kamaytirishi aytib o'tildi. Ma'lumot uchun, loyiha doirasida Toshkent shahar markaziy ko'chalarida avtomobillar harakatiga yanada qulaylik yaratish, katta tirbandliklarning oldini olish hamda ushbu ko'chalar atrofida yashil hududlar barpo etish maqsad qilingan. Rustam Rustamov, Abdukarim Alimov, Azraimboyev, Poytaxt. Poytaxtimizda tibbiy xizmatlar va tibbiy turizm ko'rgazmasi ish boshladi. Unda nevrologiya, urologiya, kosmetologiya singari 10 ga yaqin yo'nalishlar bo'yicha nafaqat mamlakatimiz, balki turli xorijiy davlatlar vakillari eng so'nggi tibbiy xizmatlarni taklif etmoqda. Tibbiy xizmatlar va tibbiy turizm ko'rgazmasida Turkiyaning 20dan ortiq tibbiyot muassasalari ishtirok etdi. Onkologiya, nevrologiya, urologiya, buyrak kasalligi, jigar kasalliklari, plastik jarrohlik, kosmetologiya kabi 10 ga yaqin yo'nalishlarni o'z ichiga qamrab olgan ko'rgazma doirasida yetuk mutaxassislar ishtirokida bepul maslahat uchrashuvlari, mahalliy shifokorlar uchun video materiallardan foydalangan holda mahorat darslari ham tashkil etildi. Ma'lumotga ko'ra, ko'rgazmada ishtirok etayotgan ko'plab yirik klinikalar kelgusida poytaxtimizda o'z filiallarini ochish niyatida. Maqsad bemorlar uzog'ini yaqin qilish, o'zaro hamkorlikni mustahkamlash orqali tibbiy tajribalar bilan bo'lishish. Vrachlarimizni malakasini oshirish, ular bilan hamkorlikda bizni vrachlarimiz Turkiyaga borib o'rganish kerak bo'lgan yangicha robot bilan o'rganish kerak bo'lgan robot texnikalarini o'rganib kelish xirurgiyada, masalan, mikroxirurgiyani, makroxirurgiyani hozir insonlar emas, robotlar bajaryapti. Yoki yo'nalishlardan transplantatsiya kostni va mozgi degan bizda rivojlanmagan bu yo'nalish, shu yo'nalishlarni o'rganish, ulardan o'rganib kelib o'zimizda tibbiy sohani yanada rivojlantirish asosiy maqsad shu. Tibbiy turizmni bu yerda rivojlanishini xohlayapmizki, odam bilan chet elga chiqmasin. Shu yerni o'zida davosini, shifosini topishini asosiy maqsad deb bilamiz. Istanbuldan kelyapmiz, general markazimiz Istanbulda. Tibbiyot markazimiz Istanbulda joylashgan. Bugunga qadar Turkiyada 15 ta klinikamizni ochdik. Ayni paytda sizning mamlakatingizda ham o'z filialimizni ochish niyatidamiz. Bu borada hamkorlarga ega bo'lish, tajribalarimiz bilan bo'lishish uchun ko'rgazmada ishtirok etmoqdamiz. Bizning tibbiyot muassasamiz onkologik nevro kasalliklar yo'nalishlarida faoliyat yuritadi. Kelgusi yilda markazimizdan 10 nafardan ortiq tibbiyot xodimlarini O'zbekistonga jo'natishni reja qilmoqdamiz. Xorij tajribalarini o'rganish tibbiyotning har bir sohasida juda muhim. Negaki fan texnika rivojlanyapti. O'z navbatida tibbiyot xodimlari ulardan samarali foydalana olishi kerak. Ko'rgazma davomida O'zbekiston, Turkiya, Qozog'iston, Hindiston, Janubiy Koreya kabi mamlakatlar mutaxassislari o'rtasida ishbilarmonlik uchrashuvi o'tkazilishi ham reja qilingan. Aytish kerak, bu kabi uchrashuvlar mamlakatimizda tibbiy xizmatlar sifatini yanada oshirishga, zamonaviy texnik imkoniyatlar ko'lamini kengaytirishga xizmat qiladi. Qo'shimcha o'rnida keltiramiz, tibbiy ko'rgazma o'z ishini 28-sentyabr kuni ham davom ettiradi. Nargiza Yusupova, Bobur Dadaboyev, Poytaxt. Yod organizm uchun muhim element hisoblanadi. U qalqonsimon bez gormoni bo'lgan tiroksin ishlab chiqarishda ishtirok etadi. Ushbu gormon metabolizm, immunitet, aqliy va jismoniy rivojlanish, ko'plab ichki organlar va yurak qon tomir tizimining ishiga ta'sir qiladi. O'zbekiston hududida esa yod tanqisligi juda yuqori. Yod mikroelementini inson organizmi ishlab chiqara olmaydi, uni faqat tashqi muhit orqali qabul qilish mumkin. Shu sabab aholini yod bilan ta'minlash dolzarb sanaladi. Ma'lumki, bizada 3ta katta xavf guruhimiz mavjud, ya'ni shu 3ta guruhda yod yetishmovchiligi juda ham ko'pkini asoratlarga olib kelishi mumkin. Birinchi xavf guruhimiz bu bolalar hisoblanadi. Ikkinchi xavf guruh bu homilador ayollar va uchinchi xavf guruh bu emizikli ayollar hisoblanadi. Bolalarda yod yetishmovchiligi eng avvalambor bu bolalarni aqlan va jismonan rivojlanishini
orqada qolishi. Bundan tashqari yod yetishmovchiligi natijasida bolalarda xotirani susayishi, ortiqcha vaznni kelib chiqishi, terini qurishi, tirnoqlarni mo'rtlashuvi kabi klinik belgilar ham rivojlanishi mumkin. 3 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan bolalar jadal ravishda jismonan va aqlan rivojlanish bosqichida bo'ladi. Shu paytda bolalarga eng ko'p yod moddasi kerakli bo'ladi. Agar bola norma miqdorda yodni iste'mol qilmasa, u bolalarda keyinchalik hattoki aqliy zaiflikka ham olib kelishi mumkin. Homilador ayollarda esa yod miqdorini yetishmasligi bu homilani rivojlanmasligiga yoki bo'lmasa ham o'sha erta tug'ruqlarga olib keladi. Emizikli ayollar mana biz bilamizki, emizganda ona suti bilan farzandga juda ham ko'p mikroelementlar o'tadi va o'sha paytda chaqaloqlar rivojlanishiga juda ham katta ta'sir bo'ladi. Shuni hisobga olgan holda yod mikroelementi ham emizikli ayollarda sutdan, ona sutidan chaqaloq farzandiga o'tadi. Va mana shuning uchun ham bola o'sha chaqaloqni rivojlanishi, ayol kishi o'zida ham yod miqdori yetarli darajada bo'lishi kerak. Poytaxtga murojaat. Dasturimizga aholidan ko'plab murojaatlar bo'lmoqda. Xususan Yashnobod tumani O'rta masjid mahallasidagi 32 ko'p qavatli uyda yashovchi fuqarolar ham muammolari xususida murojaat qildi. Ijodiy guruhimiz ularning murojaatini o'rgandi. Yashnobod tumani O'rta masjid mahallasida joylashgan 32 ko'p qavatli uy. Ushbu ko'p qavatli uydagi xonadonlardan birida Olga Tuykina istiqomat qiladi. Olga Tuykina birinchi guruh nogironi, tug'ma ko'zi ojiz. 2023-yilning 8-mart kuni Olga Tuykinaga Toshkent shahri hamda Yashnobod tumani hokimligi tomonidan 2 xonali uy berilgan. Uning so'zlariga ko'ra, uyni qabul qilib olganidan so'ng davlat va nodavlat tashkilotlari tomonidan ko'plab moddiy va ma'naviy yordam ko'rsatilgan. Ammo masala shundaki, xonadonning hozircha kadastr hujjatlari tayyor bo'lmaganligi sababli uyning ichiga tabiiy gaz va issiqlik tizimi kirib bormagan. Olga Tuykinaning kundalik ro'zg'ori elektr plitasida ovqat pishirish hamda elektr pechlarda isinish bilan o'tadi. Birinchi guruh nogironligi ro'yxatida hisobda turaman. Ko'p yillar mobaynida uysiz yashadim. 2 nafar farzandim bor. Birisi saraton kasalligi bilan og'risa, ikkinchisi oilasi bilan xorij davlatiga ketib qolgan. Turmush taqdirim juda og'ir o'tdi. Joriy yilning 8-mart sanasida menga davlatimiz tomonidan 2 xonalik uy berildi va nihoyat men boshpanali bo'ldim. Buning uchun davlatimizga, xususan Toshkent shahar va Yashnobod tumani hokimlik mutasaddilariga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Biroq uyning hujjatlari to'liq shakllantirilmaganligi sababli xonadonimga gaz va issiqlik tizimi kirib kelmagan. Bir necha bor boshqaruv kompaniyasi va tuman gaz ta'minotiga murojaat qildim. Ular menga avval kadastr hujjatlari hal etilishi, so'ng xonadonga gaz va issiqlik tarmog'i tortib kelinishini aytishdi. Oldinda qish fasli yaqin turibdi. Issiqlik energiyasiz va gazsiz qishdan eson-omon chiqib ketishim qiyin. Shunga o'xshash sharoitlarda yashayotgan Umar Maqsudov ham o'z taqdiridan nolimoqda. Umar Maqsudov 55 yoshda. Umar aka ikkinchi guruh nogironi, 84 yoshli Salomat xola Maqsudovaning yolg'iz boquvchisi. Ona va bola davlat tomonidan berilgan nafaqa orqali kun kechiradi. Gap shundaki, xonadonning sanuzil qismlarida kamchilik borligi sababli ular ham qishda va yog'in-sochinli kunlarda qiynalishmoqda. Biz 24 yillarni yurdik. Toshkent shahar hokimiyati orqali uy berishdi. Men o'zi ikkinchi guruh nogironiman. Onam ham nogironli. Oyoqlari yurmaydi, men kuchimdan beri o'tirarlar bitta joyda. Endi shu uy yaxshi, anaqa yuzi. Tualet vannamiz muammo bor. Eshiklarimiz ham kirib keladigan eshiklarimiz. Ertaga mana qish kelyapti. Mana bu oynalar hammasini skvochingdan ko'ryapsiz. Hokimiyatdan shu tualet vanna yordam berishdi, keyin oshib onam bilan kelamiz, propiskaga qo'yishdi. Yaxshiyam shular bor ekan, kelib xabar olib turishadi, kelib rahmat. Ayni masala bo'yicha Yashnobod tumani hokimligi mutasaddilariga murojaat qildik. Tuman hokimligi tomonidan yordam ko'rsatilib, pol qismini ta'mirlashda va hojatxonalarni quvurlarini ulab berib, aholini
razı qilishga erishamiz tez orada bu ishlarni shu muammolarni bartaraf etamiz. Tez orada bu uylarga kadastr hujjatlari hal bo'ladi. Muammosiz gaz va boshqa kommunal xizmatlarni ula berish ishlari amalga oshiriladi. Gazdagi mana shu ishlarga taxminan qanchalar vaqt ketadi? Bir hafta muddatda polni va hojatxonalarni ta'mirlantiramiz. Kadastr ma'lumoti bo'yicha men kadastr bo'limidan qo'shimcha ma'lumot olib xabarini beraman. Ushbu fuqarolarning yashash sharoiti kundalik ro'zg'orida ijobiy o'zgarishlar bo'lishiga umid qilib qolamiz. Sardor Mirfuzalov, Bobur Dadaboyev, poytaxt. Xabaringiz bor, joriy yilda Xitoydan 200 dona Qinglong rusumli o'ta katta sig'imli tabiiy gazda ishlaydigan avtobuslar olib kelingan edi. Hozirda ushbu avtobuslar turli yo'nalishlarda harakat qilmoqda. Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati endi Xitoydan yuborilgan 18 metrli Qinglong rusumli elektrobusni qabul qilib oldi. Tez kunlarda ushbu zamonaviy, qulay va ekologik toza elektrobus poytaxtimiz aholisiga xizmat ko'rsata boshlaydi. Jamoat transporti tizimi takomillashtirilib, yangi avtobuslar xalqimizga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Ayniqsa, jamoat transporti tarkibiga elektrobuslarning kirib kelayotgani va ularning miqdori kun sayin ortib borayotgani quvonarli. Elektrobus ekologik toza jamoat transporti. Xitoy kompaniyasi tomonidan taqdim etilgan mazkur ko'p sig'imli elektrobus ham har jihatdan zamonaviy, o'z bag'riga 120 ga yaqin yo'lovchini sig'dira oladi. Elektrobusdagi o'rindiq soni esa 40 tani tashkil etadi. Joriy yilda ushbu Qinglong rusumli kompaniya bilan tuzilgan shartnomaga asosan 200 ta katta sig'imli garmoshka rusumli avtobuslar, gazda harakatlanadigan avtobuslar xarid qilingan edi. Ushbu katta partiyadagi xarid qilingan avtobuslar hisobiga Xitoy Xalq Respublikasi tomonidan ushbu Qinglong kompaniyasi tomonidan Tosh shahar transxizmati uchun elektrobus sovg'a tariqasida taqdim etildi. Bu avtobusni qulayliklarini aytadigan bo'lsak, 4 ta eshikda maxsus kameralar ichki va tashqi qismida joylashtirilgan konditsioner tizimlari mavjud. Hozircha faqat bir dona olib kelingan avtobus zarur sinovlardan yaxshi o'tsa, kelajakda ko'proq xarid qilish rejalashtirilgan. Salonda haydovchi uchun ham barcha zarur sharoitlar yaratilgan. Yo'lovchilar, jumladan imkoniyati cheklangan insonlar uchun o'rindiq va joylar bor. 18 metrli elektrobus uchun zaryadlash alohida o'rnatilmagan. Boshqa barcha avtobus saroylarimizda mavjud bo'lgan elektrobuslarni quvvatlovchi zaryadkalar orqali quvvatlash belgilangan. Ushbu elektrobus 2,5 soat davomida to'liq quvvat oladi va 250-300 km masofani bosib o'ta oladi. Tez orada buning ikkinchisi ham yetib kelishi kutilmoqda. Kelgandan so'ng o'sha yo'lovchi oqimidan kelib chiqib, ko'p yo'lovchi tashiyotgan yo'nalishlarimizdan birida sinov tariqasida yo'nalishga chiqarilishi belgilangan. Xitoy Xalq Respublikasidan olib kelinayotgan avtobus, elektrobuslarimizda asosan 3 yillik o'zini kafolat muddatlari belgilangan bo'lib, o'sha muddat ichida avtobuslar bilan bo'ladigan biron bir hodisalar, shuningdek, doimiy texnik ko'rikdan o'tkazilish jarayonlarida Xitoy Xalq Respublikasining mutaxassislari tomonidan servis xizmatlari ham ko'rsatilmoqda. Elektrobusning texnik imkoniyatlari yuqori, ekologik toza. Yana bir jihat, ushbu yangi xarid qilingan avtobuslarga texnik xizmat ko'rsatish uchun mutaxassislar tayyorlanishi yo'lga qo'yilmoqda. Rustam Rustamov, Azraimboyev, poytaxt. Sud huquq tizimida olib borilayotgan islohotlar va qonunchilikdagi so'nggi yangiliklar mohiyatini targ'ib qilish bo'yicha yoshlar bilan doimiy muloqotni yo'lga qo'yish muhim ahamiyatga ega. Shu maqsadda Toshkent shahar yuridik texnikumida jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudi tomonidan sud va yoshlar uchrashuvi o'tkazildi. Unda O'zbekiston 2030 strategiyasi mazmun mohiyati, yangi tahrirdagi konstitutsiyada inson huquqlariga bo'lgan e'tibor va boshqa qonunchilikdagi yangiliklar, o'zgarishlar haqida ma'lumot berildi. Tadbirda ma'ruzachilar tomonidan yangi konstitutsiyamizning mazmun mohiyati, unga kiritilgan o'zgarishlar, yangi normalarning insonlar hayotida aks etishi, sud huquq tizimiga oid moddalar haqida batafsil ma'lumot berildi. Shuningdek, bosh qomusimizda ko'plab soha va yo'nalishlar qatorida yoshlar masalasiga alohida ustuvorlik berilgani ta'kidlandi. Yoshlarning bilim olishi, qiziqishiga qarab kasb hunar egallashi, malakali mutaxassis bo'lib yetishishida konstitutsiya mustahkam huquqiy asos bo'layotgani qayd etildi. Konstitutsiyamizni ilm, ta'lim, inson huquqlari, bolalar huquqlari to'g'risidagi, yoshlar to'g'risidagi savollarga, undagi huquqlarga doir masalalarning barchasi aynan nima sababdan qabul qilinganligi, bizga nima uchun bu narsa kerakligi xususida gapirib o'tildi.
Uchrashuvda yoshlar huquqlari aks etgan moddalarning birma-bir sharhlanishi, ularning bu boradagi barcha savollariga javob bo'ldi. Aytish joiz, yoshlar bilan bu kabi muloqotlarning tashkil etilayotgani yigit-qizlarning siyosiy va huquqiy madaniyatini yuksaltirish hamda faol fuqarolik pozitsiyasini shakllantirishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Bugungi seminarda O'zbekiston Respublikasi yangilangan konstitutsiyasi haqida, mazmun mohiyatlari haqida chuqurroq bilib oldik. Mening yo'nalishim sud huquqiy faoliyat bo'lgani uchun yangilangan konstitutsiya mazmun mohiyati juda ham keng yoritib tushuntirib bergani uchun menga juda ham yoqdi bugungi seminar. Bunaqa tadbirlar texnikumda ko'proq bo'lishini xohlaymiz. Uchrashuv so'ngida O'zbekistonning asosiy rivojlanish yo'nalishlarini belgilab beruvchi O'zbekiston 2030 strategiyasi haqida ham ma'lumot berilib, bu borada yoshlarning fikr va mulohazalari tinglandi. Masuda Somiddinova, Olim Arbayev, poytaxt. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi tomonidan paxta mavsumida munosib mehnat sharoitlarini yaratish va majburiy mehnatning oldini olish yuzasidan olib borilayotgan ishlar xususida brifing o'tkazildi. Paxta yig'im terimi mavsumida majburiy mehnatning oldini olish, munosib mehnat sharoitlarini yaratish yuzasidan media reja asosida keng qamrovli axborot kampaniyasi tashkil etildi. 2023 yilning 25 sentyabr kuniga qadar 1176 qisqa raqamli ishonch telefoni hamda munosib mehnat uz Telegram botiga paxta yig'im terimi davrida mehnat huquqlari buzilishiga oid jami 191 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, shulardan 11 tasi munosib mehnat sharoitlari yaratilmaganligi, 13 tasi terim pullari uz vaqtida berilmayotganligi, 167 tasi 1 kilogram teriladigan paxtaning narxi to'g'risidagi murojaatlardir. Hududlarda tashkil etilgan ishchi guruhlar tomonidan kelib tushgan murojaatlar yuzasidan o'rganishlar o'tkazilib, shulardan 4 ta murojaat qanoatlantirildi. 177 ta murojaat bo'yicha terimchilar va fermer xo'jaliklariga tushuntirish berildi. 10 ta murojaat esa o'z tasdig'ini topmadi. Aniqlangan holatlarni bartaraf etish hamda xodimlarga munosib mehnat sharoitlarini yaratilishi yuzasidan fermer xo'jaliklariga Davlat mehnat inspeksiyasi tomonidan ta'sir chorasi sifatida yozma ko'rsatmalar berildi. Dasturimizda sport xabarlari. Xitoyning Xanjo shahrida 19-yozgi Osiyo o'yinlari davom etmoqda. Sportchilarimiz mazkur nufuzli musobaqada muvaffaqiyatli ishtirok etishyapti. Osiyo o'yinlarining navbatdagi kunida ham sportchilarimiz oltin, kumush va bronza medallarni qo'lga kiritishdi. Xitoyning Xanjo shahrida o'tkazilayotgan 19-chi Osiyo o'yinlari o'zining hal qiluvchi pallasiga kirib bormoqda. Mazkur bellashuvlarda O'zbekiston terma jamoasining asosiy tarkib sportchilari ham ishtirok etyapti. Bugungi bellashuvlar orqali taekvondo yo'nalishi bo'yicha barcha vazn toifalarida g'oliblar nomi aniqlandi. Xususan 68 kg vazn toifasida ishtirok etgan terma jamoamiz a'zosi Ulug'bek Rashidov O'zbekiston terma jamoasiga navbatdagi oltin medalni taqdim etdi. U turnirdagi ishtirokini dastlab Gonkonglik Loy Vai Fungga qarshi o'tkazib raqibini yirik hisobda mag'lub etdi. Chorak finalda Xitoy Taipei vakili Yi Junchundan ham ustun keldi. Yarim finalda esa taekvondo vatani hisoblangan va turnirda eng ko'p medallar jamg'arayotgan Janubiy Koreya terma jamoasi vakili Jin Hon Jun ustidan 16-9 hisobida ustun kelib, final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Finalda terma jamoamiz a'zosiga Iordaniyalik Abdulkarim Zayid raqiblik qildi. 2 raund davom etgan bellashuvda terma jamoamiz a'zosi yaqqol ustunlikni o'z qo'liga olib, yakunda raqibini mag'lub etgan holda shohsupaga ko'tarildi. Bizda hozircha shular, yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yana efirda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.